Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Bugungi mavzumiz qadimgi Rim davlati haqida bo'ladi. Sizlarga ma'lumki, qadimgi Rim bu hozirgi Yevropaning janubida joylashgan va aynan shu qadimgi Italiya hududini uch tomondan dengizlar, ya'ni Adriatik, Tirren, Ioniya dengizlari o'rab turadi. Shimol tomondan esa Italiyani Alp tog'lari o'rab turadi. Italiya hududi hayvonot va o'simlik dunyosiga boy hudud hisoblanadi. Shuning uchun ham bu o'rgaga qadimgi aholini demak o'ziga jalb qilgan. Italiya hududida arxeologlar tashmishlarni olib borish natijasida bu yerda odamlar paleolit davridan boshlab o'zlashtira boshlaganligini aniqlagan. Italiyaning asosiy suv manbai Po daryosi hisoblanadi. Italiya so'zi yunonchadan tarjima qilinganda buzoqchalar o'lkasi degan ma'noni anglatadi. Sababi miloddan avvalgi 8-10 asrlarda buyuk koloniyalashtirish vaqtida bu hududga yunon xalqlari kelish jarayoni boshlandi. Italiyaning tub aholisi haqida to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda qadimdan lotinlar, etrusklar, venetlar, samnitlar, sabiniylar kabi turli qabilalar yashab kelgan. Italiya hududidagi faqat dehqonchilik bilan shug'ullangan qabilalardan biri bu etrusklar hisoblanadi. Rimliklar ularni tusklar deb atashgan. Yunonlar esa ularni Tirren deb nomlashgan, o'zlarini esa Rassen deb atashgan. Etrusklar mamlakatning shimoli, g'arbiy qismi bo'ylab joylashgan va miloddan avvalgi 8-chi asrga kelib, ular 12 ta shahar davlatlarini barpo etishgan. Va ular dengizda mavjud bo'lib, O'rta Yer dengizida bo'ylab to shimoliy Afrika sohillaridan boshlab Finikiya hududlarigacha kemalarda suzib borishgan. Etrusklar chat mamlakatlari bilan savdo sotib qilish uchun Yunon kanoliyalari bilan urushgan. Va bunda Karfagen etrusklar bilan o'zaro ittifoqchi bo'lib harakat qildi. Bu urushda etrusklar mag'lubiyatga uchradi. Garchi keyinchalik etrusklar mamlakati davlati parchalanib ketgan bo'lsa-da, bu keyingi Rim davlatining asosini yaratilishida, madaniyatining yuksalishida o'ziga xos poydevor vazifasini o'tagan. Sizlarga ma'lumki, hozirgi Rim shahri hududidan qadimda Tiber daryosi oqib o'tgan va mana shu Tiber daryosining bo'yida oltin qabilalari istiqomat qilgan. Rivoyatlarga ko'ra, qadimda Numitor podshoh ukasi Amuli tomonidan taxtdan tushiriladi va taxtni egallab oladi. Keyinchalik mana shu Numitorning qizidan Rom va Remullar dunyoga keladi. Amuli Akoka Rom va Remulni toj taxtni tortib olishdan qo'rqib, ularni savatga solib Tiber daryosiga oqizib yuborgan ekan. Rivoyatlarga ko'ra, bu savat shohga ilinib qoladi, ona bo'ri olib boqadi. Keyinchalik ularni bir cho'pon topib oladi va Akokani voyaga yetkazadi. Rom va Remul norg'ul yigit bo'lib voyaga yetgach, Amulini taxtdan tushirib, podshohlik taxtiga chiqishadi. Va shahar barpo etish va uni boshqarish masalasida Rem va Romul o'rtasida janjal kelib chiqadi. Va bu janjalda Romul ukasi Remni o'ldirib qo'yadi. Keyinchalik shaharga Rim, ya'ni lotinchadan Roma deb nom qo'yishadi. Shaharning vujudga kelish tarixi haqida qisqacha shunday rivoyat bor. Va qadimgi Rimliklar o'z kalendarini ham aynan mana shu Rim shahriga asos solingan miloddan avvalgi 753 yildan boshlashgan ekan. Rimning tub joy aholisi patritsiylar deb atalgan. Bu lotincha pater so'zidan olingan bo'lib, ota degan ma'noni anglatadi. Rimga chetdan ko'chib kelgan fuqarolar plebeylar deb atalgan. Aynan mana shu plebeylar bilan patritsiylar o'rtasida uzoq vaqt kurash davom etgan. Va miloddan avvalgi 3-chi asrning boshlariga kelibgina patritsiy, plebey degan narsa yo'qolgan va Rimning barcha fuqarolari teng huquqli shaxslarga, fuqarolarga aylangan. Rim qachon qanday qilib respublikaga aylandi?
Aytishlaricha miloddan avvalgi 509-yilda saylab qo'yilgan podshoni Mag'rur Tarpiniy degan shaxs o'ldirib taxtga chiqib oladi. Keyinchalik bundan xabar topgan qoralar Mag'rur Tarpiniyni shahardan quvib yuborishadi. Va aynan Rimning respublika deb atala boshlanishi xuddi shu davrdan boshlangan deyishadi. Respublika so'zi latinchadan olingan bo'lib, umumiy ish degan ma'noda qo'llanadi. Endi qadimgi Rim respublikasi, Rim davlatini boshqaruv shakli haqida to'xtaladigan bo'lsak, barcha masalalar xalq majlisida hal etilgan. Xalq majlisida mansabdor lavozimlarni ishga tayinlash, ularni ishdan olish, sulh tuzish, ittifoq tuzish yoki bo'lmasa urush ochish, shunga o'xshash muhim davlat ahamiyatiga molik barcha masalalar xalq majlisida qabul qilingan. Lekin qachon bu xalq majlisi qarorlari kuchga kirgan? Senat ko'rib chiqqandan keyingina bu qarorlar kuchga kirgan. Rimda senatorlarning soni 300 nafar bo'lgan va muhim masalalarni senat qachon tasdiqlasagina u qonuniy kuchga ega bo'lgan. Rimni boshqaruvchi 2 nafar mansabdor shaxs bo'lgan. Bu shaxs aynan senatorlar orasidan saylangan va ular 2 kishidan iborat bo'lgan. Rimni boshqaruvchi bu mansabdor shaxslar konsul deb atalgan. Va konsullar 1 yil davomida mamlakatni o'zaro kelishilgan holda boshqarish. Va bu konsullarning faxriy qorovuli bo'lgan 12 kishilik buni liktorlar deb atashgan. Mabodo mamlakatda favqulodda holat yoki dushman bostirib kelsa yoki qo'zg'olonlar ro'y bergan vaqtda konsullar o'z faoliyatini to'xtatgan va boshqaruv rimda bitta yagona shaxs diktatorga o'tgan. Va diktatorning vakolat muddati 6 oy. Va ana shu 6 oy davomida hech qanaqangi senat xalq majlisiga u hisob bermagan. Barcha masalalar diktator tomonidan amalga oshirilgan, uning so'zlari qonun darajasida bo'ldi. Qadimgi Rim davlatida yana shunday muhim lavozimlardan biri bu xalq tribuni lavozimi hisoblangan. Xalq tribunlari asosan plebeylarning, ya'ni oddiy fuqarolarning manfaatini himoya qilgan shaxslar hisoblangan. Va plebeylar fuqarolarning yashirin ovoz berish yo'li bilan saylangan. Xalq tribunlari shunday vakolatga ega bo'lganki, ya'ni ularda veto huquqi bo'lgan. Veto latinchadan tarjima qilganda taqiqlayman degan ma'noni anglatadi. Ya'ni butun senatorlar bitta qonunga ovoz bergan taqdirda xalq tribuni uni inkor etsa, u qonun kuchga kirmagan. Shuning uchun ham xalq tribunlarida veto katta huquq bo'lgan. Hurmatli tinglovchi, shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Sizlar bilan keyingi darsda qadimgi Rim respublikasi haqida davom etamiz. Agar mavzumiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing.